To'g'risini aytsam aka, umuman men sizga savol yo'q menda. Nimaga keldik? Savol yo'q bo'lsa, savol yo'q. To'g'risini aytsam bor. Nima deb savol berishgan hayronman sizga. O'zi siz nimaga YouTube ga chiqdingiz aka? Nima keragi bor siz chiqib? Yana ta'kidlab aytaman. Millatim uchun, o'zbegim uchun jonim fido. Nimani qoyil qilib qo'ydingiz o'zbegim? Nimani qoyil qilib qo'ydim? Blogger sohasini men o'zim tanlagan yo'lni jigarini sug'urib olishim kerak. Ahmoq deb kimni nazarda tutdingiz? Ahmoq deb O'zbekistonni tanqid qilayotgan insonlarni. Kimlar? U insonlar o'zlari biladi kimlar. U insonlar bitta narsada xafa bo'lmang. Savolingiz bo'layotgan. Xafa bo'lgan. Siz savolimga javob bermayapsiz. Murakkab savolga aylanib ketyaptimi savol? Bering savolingizni. Mana nechta savol bergan bo'lsam, birorta savolimga bir to'g'ri javob ola olmayapman. U sendan so'rashim kerak. Yo'q, hozir noto'g'ri savol ketyapti. Yo'q, to'g'ri savol. O'tgan bosilgan Allohga shukr. Bosib gapiring, maylimi? Yo'q, qo'lingni tort, qo'lingni. Yo'q. Qo'lingni tort, qo'lingni. Qo'lingni tort. Sekin, sekin. Qo'lingni tort. Tort. To'xta. Yo'q, yo'q, akrobat. Bu yerda maqsad. Yo'q, xohlaganimni qo'yaman. Xohlasam bratchiman, xohlasam bratchka deyman. Intervyu qiling. Xayrlashing aka. Biror bir savolimga to'g'ri javob bera olmadingiz. Biror bir to'g'ri savol bersangiz, javobsiz savollar beryapsiz. Men javobsiz savollar berdim. Ha, murakkab savollarga javob bera olmadingiz. Aziz dostlar, bugün internetda shov-shuv bo'lgan video, ya'ni hayqirib videosini hamma ko'rib bo'ldi. Aynan akamizni oldiga ko'rgani keldim va bugun jiddiy suhbat bo'ladi. Ekrandan uzoqlashmang aziz do'stlar. Bugungi suhbatimiz eng udar, eng chiroyli suhbatlardan biri bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men o'zbek o'g'loni, o'zbek farzandi. Şu video murojaatim orqali ayrim bir chet elda yurgan, O'zbekiston tashqarisida yurgan jurnalistlar, blogerlarga murojaatim shundan iboratki, o'zbegimni pastga urib butun dunyoga sharmanda qilayotgan ayrim bir qo'shirnoq ichidagi insonlarga murojaat qilmoqchiman. Bu maqsad nima edi bu videoni chiqarishdan oldin? Yuragimda tubida yotgan gaplar. Yuragingiz tubida yotgan gaplarni mana shunaqa qilib aytiladimi? Har bir insonning o'zini haqqi bor gapirish. Ko'rganingizda kulgingiz kelmadimi? Nimasi kulgili buni? Nima uchun? O'sha nimasi bu kulgili bo'lishi mumkin? Yo'q, nima uchun internetda o'shalik shov-shuv bo'ladi? Yo'q, shov-shuv bu internet elda og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Kimdir to'g'ri buni tushunadi, kimdir noto'g'ri tushunadi. Shu narsani chiqishga qaror qildingiz, shu narsani chiqarib. Men yana ta'kidlab qaytarib aytaman. O'zbek farzandiman, o'zbekman. Vijdonim qiynaladi. Nimadan qiynaladi vijdoningiz? Vijdonim tanqidlardan qiynaladi. O'zbeklarni tanqid qilib har xil bo'lar bo'lmas g'allamiz fikrlar bildirsa, men unga to'g'risi men buni to'g'ri qabul qila olmayman. Meni vijdonim qabul qilmaydi. Bu videoni chiqib ketishi qanday chiqib ketdi? Bu video tayyor bas edi. Xo'sh, tayyor holatida chiqish kerak edi. Xo'sh, tayyor bas video chiqqan, kimdir buni kulgiga olib, kimdir to'g'ri tushunib, to'g'ri fikr bildirib, tushunganlarga ming rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Tushunganlar ham bo'ldimi? Tushunganlar juda ham ko'p. Buni negizini chaqmasdan tushunmagan negativ kommentariyalar yozganlarga ham sog'lik salomatlik, oilaviy baxt tilayman. Bu video qayerdan chiqdi? Nodir Brat kanalidan. Qanaqa Nodir Brat kanali? O'zimning kanalim bor Nodir Brat. O'zim kanal ochganman Nodir Brat YouTube'dan. Instagram'dan YouTube'danmi? Nodir Brat YouTube kanali. Kimdan so'rab oldingiz Nodir Brat? Mani so'rashim kerak. Brat degan qo'shimchani.
Kimden sorashim kerak? Bitta Bahodir Brat bor. Ha, sizda litsenziyangiz bormi? Litsenziya yo'q menda. Men xohlasam Nodir Brat deb qo'yaman, xohlasam Nodir Brat ishga deb qo'yaman. Xohlasam Nodir ukajon deb qo'yaman. Gapiravering maylimi? Nimasini pastroq gapirishim kerak? Yo'q, sen menga noto'g'ri savol beryapsan. Nodir Brat so'radingmi, so'ramadingmi? Nechinchi yilsiz? Nima farqi bor? Yo'q, nechinchi yil? 40 ta oralayapti yoshim. Men tengi ekansiz bo'lmasa, ja, xalq. Yo'q, nima u sendan so'rashim kerak? Yo'q, hozir noto'g'ri savol ketyapti. Yo'q, to'g'ri savol o'tgan bosilgan Alloh Bosib gapiring, maylimi? Yo, qo'lingni tort, qo'lingni. Yo'q. Qo'lingni tort, qo'lingni. Qo'lingni tort. Sekin, sekin. Qo'lingni tort, tort. To'xta. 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 Bu yerda maqsad. Yo, xohlaganimni qo'yaman. Xohlasam brat deyman, xohlasam bratchka deyman. Intervyu qilish bo'lganmi? Bordimi? Maqsad intervyu qilish. Intervyuga rozi bo'ldim. Bu yerda shuncha xalq ko'radi, shuncha el ko'radi. Bu noto'g'ri narsa. Bu yerda janjal. Men xohlaganimni qo'yaman. Xohlasam brat deyman, xohlasam bratchka deyman. Asabiylashmasdan Bahodir brat, iltimos. Bu yerda intervyu bo'lyapti-da, xalq ko'radi aka. Shuning uchun asabiylashmasdan chiroyli suhbat qiling, iltimos. Aziz do'stlar, uzr so'rayman. Men sizlardan avvalambor uzr so'rayman. Kutilmaganda ozgina tortishuv yuzaga keldi. Tushunmovchilik yuzaga keldi. Ming bor uzr. Akamizni ozgina tushunmadim. Men to'g'risi men sizni tushunmadim. Yo, qo'lni peshlamasdan. Qo'lni peshlay. Yaxshi. Xohlasam peshlayman, xohlasam boshqa. Yaxshi gaplashamiz. Qo'lni peshlamasdan bir-birimizga yaxshi gaplashamiz. Demak, o'zingizni bloger deb hisoblaysiz. Men o'zimni bloger deb ham hisoblayman. O'zimni tushuncham bilan yashayman men. Men birovning fikri bilan yashamayman. O'zingizni yaxshi blogerman deb hisoblaysiz. Juda ham yaxshi blogerman deb hisoblayman. Ha, demak, o'zingizni o'zingiz hisoblaysiz. Boshqalar emas, o'zingizni o'zingiz. Boshqalar ham yaxshi blogersan deyman. Quyidagilarmi? Noqulay savollar bermasdan, men sizga noqulay savol beryapman. Xo'sh, qanday savollar, qulay savollar mana shu sizga savol. Yo'q, bu beryap turgan savollaringiz o'zingizni qanday hisoblaysiz? Qaysi bir inson o'zini yomon deb hisoblaydi? Hamma inson o'zini. Sizga savol. Siz o'zingizni qanday bloger deb hisoblaysiz? Hamma inson o'zini yaxshi deb hisoblaydi. Yo, siz o'zingiz qanday hisoblaysiz o'zingizni? Meni kimligimni el biladi. Xuddi siz aytgandek. Ha, rahmat. Men ham xuddi sizga o'xshab, rahmat. Sizga o'xshab, men ham yuragimda vatan his tuyg'usi bor. Rahmat. Sizga o'xshab. Otangizga rahmat. Sizga o'xshab men ham tanqidchiman. Lekin degan joyi bor. Bu hayqiriq kimdir yozib berdimi yoki o'zingiz qildingizmi? Yozib beradimi birov? Yuragida tubida yotgan alam gaplarni birov yozib beradimi? Bahodir Brat. Yo'q, xo'p, siz meni qalbimga yo'l topa olmaysan deyapsiz. Sizni qanday qalbingizga yo'l topish kerak? Kim topadi? Siz Bahodir Brat. Meni qalbimga hech qachon yomon fikrda, misol uchun siz bo'lsangiz, meni qalbimga yaxshi fikrda ham joy ola olmaysiz. Yaxshi fikrda ham, yomon fikrda bo'lsangiz ham. Yaxshi fikrda bo'lsangiz, misol uchun, boshqa inson yaxshi fikrda bo'lsa, albatta u insonga ergashadi. Yaxshiga hamma ergashadi. G'alamus bo'lsa, kim ergashadi g'alamus? Hozir internetda o'zingizni videoyingizni o'zingiz ko'rdingiz. Shovshuvga aylangan. Hozir ayni damda siz trenddasiz. Siz haqingizda prikollar, siz haqingizda qo'shiqlar, siz haqingizda hattoki Gitlerni sizga tenglashtirdi gaplar, hattoki. Bunga nima deysiz? Bunga nima deyman? Hammaga xudo bor. Men yana aytaman, yana ta'kidlab aytaman. O'zbegim uchun yana ta'kidlab aytaman. Millatim uchun, o'zbegim uchun jonim fido. Nimani qoyil qilib qo'ydingiz o'zbegim? Nimani qoyil qilib qo'ydim? Nimani qoyil qildingiz? Juda ko'p narsani qoyil qilaman. Olaman. Bittasini sanab bering. Bu Gitlerni qo'yib, xo'sh, muzikalar qo'yib, masxara qilyapti turganlarga yaratgan ta'nim Alloh bor. Xudo bitta xudo ko'rsatadi. Men qarg'amayman insonni. Yaxshi fikr bildiraman. Ajomas. Ajina cholgan ko'chaga kirgan ko'chasidan chiqib qolsin. Kirib qolgan qorong'i ko'chasidan qaytib chiqishini Allohdan so'rayman. O'sha g'allamiz rolikchilarga. Qayerdansiz o'zingiz? Tushunmadim. Qayerdansiz? O'zbekiston Farg'ona viloyati. Hozirda nima ish qilasiz? Tadbirkorlik. Rossiyada 50-60 ta xudoga shukr insonlar bilan birgalikda ishlab shu yerda tadbirkorlik. Xo'p aka, siz bilan gaplashishga majburman ekan. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukr. Rahmat, musofirchilikda. Rahmat, Allohga shukr. Lekin to'g'risini aytaman, sizni ijodingizga umuman qiziqmayman. O'sha Nodir Brat kanalingizga ham qiziqmayman. Yo, menga umuman videolaringizni ko'rgim kelmaydi.
Rahmat. Fikrinizga rahmat. Bahodir birat. O'zim to'g'ri yuzingizga aytgan yaxshida, ortadan gapirmayman. Albatta. Men iloji bo'lsa YouTube'dan chiqib ketsangiz, juda ham bir ko'nglim ko'tarilardi. Yana taklif aytaman. Siz YouTube sotib olganmisiz? Litsenziyangiz bormi? Sizga taklif kiritayapman. Ha, taklif. Taklif kiritayapman. Ha, million dollarga ham taklifingizga ko'nmasligim bu aniq. Negaki, yana aytaman, bu o'zimni shaxsiy kanalim, Nodir Brat. Shaxsiy kanalim. Sizni meni kanalimga menga qiziqishingiz bo'lmaganligi menga bu umuman qorong'u. To'g'risini aytsam aka, umuman men sizga savol yo'q menda. Nimaga keldik? Savol yo'q bo'lsa, savol yo'q. To'g'risini aytsam bor. Nima deb savol berishgan hayronman sizga. O'zi siz nimaga YouTube ga chiqdingiz aka? Nima keragi bor siz chiqib? YouTube ga chiqishda Bahodir Brat birovdan so'rab chiqilmaydi. Har bir inson, har bir fuqaro o'zini fikrini, lekin fikrlashdi, tushunishdi, har bir inson to'g'ri tushunib, to'g'ri qabul qilib, to'g'ri fikrlab, to'g'ri kommentariyalar yozishga ham o'zi qodir. Xayrlashing aka, biror bir savolimga to'g'ri javob bera olmadingiz. Biror bir to'g'ri savol bersangiz, javobsiz savollar beryapsiz. Men javobsiz savollar berdim. Ha, murakkab savollarga javob bera olmadingiz. Siz murakkab savol bermadingiz bu yerda. Men hozir murakkab deb tushunmadim. Bu bergan savollaringiz xo'p, unda murakkab savollar deyishding. Aziz do'stlar, Nodir Brat akamizga murakkab savollar. Oddiy o'zbek o'g'loni o'z fikrimni bildiryapman. Har bir o'zbek o'g'loni, har bir o'zbek farzandi fikr bildirishga haqlimi? Haqli. Senlar o'zingni fikringni bildiryapsan-ku. Mana shu videoni tarqatgan kim deb o'ylaysiz? U kimsalar o'zi biladi kimlar tarqatganini. Gap egasini topadi. Gap egasini topadi, lekin bir narsani yana aytib, ta'kidlab, yana qaytarib aytaman. Bu video internetni portlatib, yana ta'kidlab aytaman. Millatim uchun, o'zbegim uchun yana ta'kidlab aytaman. Bu masxara gapmas, masxara roligan biz, jonim fidolar bo'lsin. Oxirgi nafasimgacha shu gapni ta'kidlayman. Bitta narsada shu gapingizga to'g'ri keldim. Men ham gap kelganda gapirmasam bo'lmaydi. O'zbegim uchun, o'zbegim uchun meni ham jonim fido. Otangizga rahmat. Sizga o'xshab men ham o'zbek farzandiman. Otangizga rahmat. Men ham o'zbegim uchun kerak bo'lsa tanqid qilaman, kerak bo'lsa jonimni beraman. Otangizga rahmat. Lekin degan narsa bor. Lekin yo'nalishni sal boshqacharoq qilsangiz yaxshi bo'lardi. Yana aytaman, jurnalist basman. Bahodir Brat. Jurnalist basman. Lekin har bir inson o'zini fikrini do'stiga bildiradi, yaqinlariga bildiradi, bildirishga haqli. Ahmoq deb kimni nazarda tutdingiz? Ahmoq deb O'zbekistonni tanqid qilayotgan insonlarni. Kimlar? U insonlar o'zlari biladi kimlar. Qanday kommentariya bo'lmasin, qanday odamlar tushunmasin, lekin men shu narsani qaytarib aytamanki, har bir nima uchun bu hayqiriqni manzili yo'q. Manzili bor. Nima uchun aniq bitta insonga qarata aytmadingiz? U insonlar o'zlari biladi. U insonlar bitta narsada xafa bo'lmang. Savolingiz bo'layotgan. Xafa bo'lgan. Siz savolimga javob bermayapsiz. Murakkab savolga aylanib ketyaptimi savol? Bering savolingizni. Mana nechta savol bergan bo'lsam, birorta savolimga bir to'g'ri javob ola olmayapman. Hamma savolingizga mana o'zingiz o'tirib, vaqtingiz bo'lganda yarim soat vaqt ajratib, har bir bergan savolingizni o'zingiz tushunib yetasiz. Manzili nima uchun yo'q? Nima uchun? Manzili bor. O'sha insonlarga qarata aytmadim. Manzil bor. Manzil otilgan o'q egasiga borib tekkan. Avvalambor ko'pchilik shu savolingizga gap keldi. Ko'pchilik mana shu internet tarmog'ida tarqalgandan keyin paxtakor deb ham kommentariy yozishdi. Bo'lajak deputat deb ham yozishdi. Har xil negativ fikrlar, har xil so'kinishlar, har xil narsalar. Xudo bitta men bunday narsalarga e'tibor ham bermayman. Qo'ygansiz? Qo'ygan. Hozir ham turibdimi shu video? Yo'q, hozir men kanalimni bloklab qo'yganman. Kanalimdan bloklab qo'ydim. O'chirib tashlagansiz video. Sababini aytaman. Tushunmasdan negativ fikr
fikir bildirişlik bu insaniyelikte doğru kelmaydi. Bana özünüz bloggersiz Bahodir Birat. Siz diyem köp video koygen roliklerinizi körüp boraman. 20 minutlik video koyasız da 10 minut körüp adamlar fikrini bildirip çıkıp yetiyordu. Ahirege yetmezden o koygen video izdi. Ahire menzilege yetmezden başıdan ucu 5 de komentariye okuyattı mı? Rahmat sizge, rahmat rahmat. 5 de negatif savollar, cevaplar yazılgan mı? Kopal bu şey miydi ama? İflossan, maddohsan, şundey. Negatifçilerin özünün fikri yok. Nega? Eğer yaxşı fikirde, yaxşı manasını, mağazını çaksa, milletim özbegim. Nodon, akılsız! Meni miyemge, meni kalbimge, garrazlik! Kopal kılıp etkende, hitirlik yollarımdan kalbimge kire olmaysın. Kalbimde aslı acay yok! Uşbu videodan kiyin özünüzde kandı hız kıldıyız? Jüdayam yaxşı, özgarış yok hayatımda. Yok. Kandı hız kılışım kere? Hayat zaman yapırmadım. Yok. Özünüzde. Kandı hız kılımın? Şimdi, adati hal, özümden bir çempiyon zavagenim yok. Adli hal, özbegim üçün. Yine takitle beytemem, Bahodir Can. Özbegim üçün, vatanım üçün, milletim üçün, canım fido. Eğer blogger bulmaganızda, kim bulardı, bugün bulardıyız? Blogger bulmaganım diyen blogger bulardım. Demek ki... Kandayı kılıp. Nega degen savalıyız ki, nega degen, sizde saval tuğuluşu mümkün. Blogger bulmaganım diyen blogger bulardım. İçimdeki tuyğunu, içimde yotken, elemlerde, çıkarıp, bulup, blogger sohasını ben özüm tanlayan yolda cigarını soğurup alışım gerek. Bloggerçilikte yaratıp cigarını soğurup alışım gerek. Bugün de işanasın mı? Elbette işanamı. Kanalınızı açıp sizdaki, uzun maksat değil mi blogger bu işten? Nodir Birat kanalını açıdan maksat, kuda koklasa, aldım ki maksat kılıp koyuyorum ben. Halk üçün, halkından birge, halka kuda koklasa, kolumdan kelgen içe, halı salla, inşallah bu şekilde giyip kızdırsa, kolumdan kelgen içe yordan berip, halkımge az gene bu siyem, yakşilik hissemde kuş. Siz bu videonu çıkarganızdan ki, kanakangi netice kütken deyiz ve nema sizi oylagan narsayız keldi mi, oylagan narsayız boldu mu? Ben netice üçün çıkarganım yok. Menga natija kerak emas. Men yana ta'kidlab aytaman, yuragimda tubida yotgan gaplar, yuragimda tubida yotgan so'zlar. Natija uchun PR qilib o'zimni PR qilishmas. Mana shu videoning ikkinchi qismini chiqarish niyatingiz bormi? Xudo xohlasa o'zimni kanalimda, mana siz ko'rasiz, xudo xohlasa boshqalar ham ko'radi, ayrim bir negativchilar ham ko'radi o'zimni Nodir Birat kanalimda, xudo xohlasa, aziz do'stlar. Atvet bo'ladimi? Atvet, bu atvet bas bu. Yana aytaman, yana qaytarib aytaman. Qachonki o'zbegimda, millatimda kamsitishga yo'l qo'ymayman. Aziz do'stlar, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hali dalcha uchrashamiz, akamiz bilan dalcha gaplashamiz. Siz bilan aka, dalcha gaplashamiz. Rahmat kattakon, fikirlerinizi komentarda yazıp kaldırınız dostlar. Özbek milletim için canımını tıkışka tayyorma. Teşekkürler de görüşürüz.